Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz Farg'onaga yetib kelganmiz. Qayli endi labolarda qotili chiqibdi. Bu mashina nomlarini, to'liq ma'lumotlarini, narx-navolarini Humoyin akamdan to'liq ma'lumotni olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'laysiz. Aka biz qayerda turibmiz hozir akajon? Hozir Farg'ona shahar xalqaro aeroportining to'g'risida. Aeroport to'g'risida. Shinra avtosalondasizlar. Shinra SVM avtosaloni Italiya va Rossiya qo'shma korxonasi bo'ladi. Bu yerda barcha turdagi yuk avtomobillar va undan tashqari yengil avtomobillarimiz mavjud. Mikroavtobus deysizlarmi, barchasi bor. Masalan, aytsa, olib kelib beraverasiz, qanaqasi? Olib kelib beraveramiz. Bu turda. Aka qarang, batda hozir men ko'rmayapman, hali gibrid mashina shaharda ko'p yuribdi. 1000 kilometrmi? G03 yuradigan 50 litrli baki bo'ladi, 50 litr benzin, undan tashqari zaryad bilan bemalol 1000 kilometr yuraveradi. 1000 kilometr yuraveradi. Juda ham hozir bu mashinamizga talab kuchli, shuning uchun уже kelyapti, sotilib ketyapti. Kelyapti, sotilib. Uni narxi necha pul aka? Narxi 19000 dollar. 19000 dollar. 19000 ga 1000 kilometr yuradigan 7 kishilik avtomobil. 7 kishilik. Qarang, uni masalan zakaz qilsa olib keltirib beraverasiz. Zakaz qilsa уже kelyapti. Yakshanba kuni, mana bugun shanba bo'lsa, ertaga yakshanba kuni oqidan ham qorasidan ham keladi. Ha, 1-2 kunda kelar ekanda, masalan. Bo'ldi, aka hozir batdan to'liq ma'lumotlarni olamiz, aka qisqa. Ronda qilib faqat like bos esdan chiqmasin, obuna ham bo'lish esdan chiqmasin. Past telefon nomerlarini qoldiraman, aloqaga chiqarsa qaylar. Boshidan sizlarga tushuntiraman. Aka bu mashinamizning nomi nima? Bu ham mana shunaqa SVM G05 Pro avtomobilimiz 7 kishilik bo'ladi. 7 kishilik. Turbo motor. Turbo motor. 1.5 turbo motorli bo'ladi. Buni rasxoti nechta bo'ladi? Rasxoti 8 ta, 9 ta. 8 ta, 9 ta. 8 ta, 9 ta boshida, keyin 7 taga tushadi. 7 taga tushadi. Bunga propan qo'ysam bo'laveradi, to'g'rimi aka? Propan bemalol qo'ysa bo'ladi. Sinovdan o'tgan propan qo'yilgan bu mashinaga. Salomlar. Propan qo'yilganmi? Propan bunda yo'q, o'sha olgan odamlar propan qo'ygan. Bo'ldi, propan qo'yilgan. Panorama, Alikantara hamma yo'q, o'sha maytlarigacha qoraytirilgan. Abdu Abagirevlar bormi aka? Abdu Abagirev hamma yo'q bor. 360 kamera, jo'stili, 3 xil rejimi bor. Sport, eko, normal. Normal. Televizorlar ham bor. Barcha ekran ham juda katta bo'lib ishlangan. Mashina holati yaxshi ekan. 7 kishilikda. Aka bu trekkerda ancha bahaybat ekanda, lekin Equinox ukasi yo'q shirkan. Lekin Equinox damini berar ekan. Chunki men ko'ryapman, yoqyapti mashina menga. Mashinani tortishlariga gap yo'q. Ishonmaganlar bo'lsa, kesin Farg'ona shahar shunday aeroport to'g'risida test drayvlarimiz ham mavjud. Test drayvlar Test drayv qilaveramiz. Minib, ko'rib, yoqsa oladi. Minib, ko'rib, yoqsa oladi. Buni narxi necha pul aka? Narxi 21000 dollar. 21000 dollar. 21000 dollar, aksiya narxi 21000 dollar. Bo'lishi, to'g'rimi aka? Bo'lishi 21000. Bu masalan nima desam bo'ladi sizga? Notarius xizmatlari mana shu yerda ish bitadi. Notarius xizmatlar hamma yo'qni bitkazamiz, muammo yo'q. Masalan, krediti ham bormi buni? Bemalol avtokredit deysizlarmi, halol nasiya savdoga chiqarib beramiz mashinalarni. Keyin bularda ko'pchilik qo'qiyapti, buzilib qolsa nima qilaman? Bu ham mashina ham o'sha benzinda yuradigan mashina. Hamma yo'q bor bunda ham. Bemalol luboy ustida ko'rib, luboy ustida to'g'ri. Xudo xolasa olib buzilmasin. Lekin buzilsa nimadir bo'lsa, shu yerda ustalarimiz bemalol ko'rib, zapchastlardan ham umuman muammo yo'q. Hali mashina 6 oy, 7 oylab zapchast kutib qolgani yo'q. To'g'ri. Bunisi qanaqa bu aka? Bunisi SVM G01 avtomobilimiz. Redline pozitsiyasi bu. Redline pozitsiyasi. Bu ham 360 kameralari ham bor ekan. 360 kamera bunda ham bor. Buni motori ham bir xil bo'ladimi bularda aka? Motori ham turbo motor, buni ham 1.5 turbo motor. Salonlar ham yaxshi edi, koja ekan salonlar. Bu ham koja salon, sportivniy, zo'r mashina. Oilaviyga ham, bagaji ham juda katta. Panorama ham yo'q, Alikantara hamma zo'r bo'lgan ekan. Stoykalarga hamma yo'qgacha, ha? Bexizolat ekan. Bunimizda narxi necha pul aka? Orqalari ham haqiqatdan bu mashinamiz 23000 dan sotilgan. O'zi ochilar ekanda. 23000 dan sotilgan. Hozir narxi 20000 skidkada. Skidkada 20000. Skidkada 20000. Kattaligini ko'ryapsiz bagajda ham. Bagaj katta ekan haqiqatdan. Bagaj ancha katta, mana maytlarini ochib ko'ramiz hozir. Ochib, zapaskasi ham. Zapaskalari mana shu yerga propan o'rnaydi bunga ham. Propan qo'ysa bo'ladi. Haqiqatan zo'r ekan. Buni narxi 23000 edi, skidkada. Skidkada 20000 dollar. 20. Oqidan ham, qorasidan ham bor nali ichida. Kelib shu yerdan olib ketsa bo'ladi. Oqidan ham, qorasidan ham bor. Mashina ham haqiqatan aka, menga yoqdi aka. Xudo xolasa bexizolat aka. Haligi bu mashinamiz nomi nima aka? Bu mashinamiz Shinra M7 mikroavtobusimiz bo'ladi. Necha kishilik? Bu avtomobilimiz
9 kishilik. 9 kishilik. 9-10 kishilik. 9-10 kishilik deyaptilar. Damazli qotili bo'ladi-da bu aka. Hisobdagi Ha, bemalol. Damaslar qolmayapti. Ha, Shularga o'tib ketilyapti o'zi. Bunimizni narxi nechi pul aka? Bunimizni narxi 18.000 $, aka. 18.000. Bo'lishi 18.000, to'g'rimi? Bo'lishi 18.000. Bu ham Nasiya savdoga Nasiya savdo avtokredit bundan nechta desa qana rangidan hisob keltirib beraveramiz. Bunga metan beton narsa ularmi? Metan, propan hamma yo'g'onlaydi. Muammo yo'q. Zo'r. Buni rasxoti nechta aka, masalan, benzin yursa? Bunisini bilasizmi yo? Rasxoti 9 ta 10 ta bo'ladi bunda. 9 ta 10 ta. 10 ta. 9 ta 10 ta. Mashina holati haqiqatan zo'r ekan. Bular ochmay ko'rsatsa ham bu holati yaxshi ekan. Necha kishilik? 12 kishilikmi aka? 12 talikmi? 10 kishilik. 10 kishilik ekan. Mana ular haqiqatan Labo Isuzu'larda aka qotili haqiqatan nima mashinalar? Ha, bular vashi mustahkam chiqdi. Buni nomi nima aka buni? Bu Shinerai T50 S yangi modelimiz restyling varianti bo'ladi. Restyling variantida o'zida заводской задний kamera, задний kamera. Xo'p, salonni ichida tablo yangi chiqqan. Tablo, ha. Undan tashqari ikki tarafida 100 talik gaz baloni bor. Заводской. Заводской metan 100 talik. Xo'p, undan tashqari gaz balonimizni bitta plus tarafi tabloda gaz baloni, gaz qancha borligini ko'rsa bo'ladi. Yo'g'i? Заводskoyligi uchun bu salondan ko'rsating. Bu Toshkentga kelib o'rnatilmagan, заводskoy chiqqan bu. Gaz balonlar, ha. Terilgan, yig'ilganda bir yo'l o'rnatilgan. O'shuning uchun tablodan ham ko'rsa bo'ladi gazni. Buni narxi necha pul? Bunimizni narxiga kelsa, hozir qarab beraman. Qarab bering akajon. Kim batda ikkitani orqasi o'rindiq 19200 narxi aka. 19200 narxi. Buni garantiya-barantiyalari yo'q-a? Masalan, yo bormi masalan? Garantiyalar bor. 3 yil yoki 100 ming kilometr garantiyasi bor. 3 yil yo 100 ming. Hamma mashinamizni 3 yil yoki 100 ming kilometrga garantiyasi bor. Bu haligi Mersiga o'xshab ketar ekan. Molni Mersmi ba'ga o'xshab ketar ekan. T52 bu. T52. Bu hali domlar hali jetavlar yoshab T52 deganda. Buni ham ko'rsatib qo'ying, olib keling. Bu 4 kishilik. Bu 4 kishilik ekan, aka. 4 kishilik bo'ladi. Bir xilgilar bitta shu mashinasi bo'lib, bolalarni bog'chaga tashlayman. Yengil mashina sifatida ham ishlatishadi. To'ppa-to'g'ri. Aka, masalan, hozir qancha tonna ko'tarishini aytib o'tib ketmayapmiz. Bu qancha ko'taradi, bu qancha ko'taradi, aka? Xo'p, bularimiz hozir ko'ramiz. Bunimiz 2,5 tonna. Bu 2,5 tonna. 2,5 tonna, bunimiz 3 tonna. Ha, 2,5 3 tonna. Bu degani aka 3 tonna degani bilan 4 tonnani ko'taraveradi. 4 tonnani ko'taraveradi. 2 tonna degandan 3 tonna 3,5 tonna bemalol ko'taraveradi. Buni narxi necha pul aka? Bu necha? 2024 bo'lib chiqqan, 2025 bo'lib chiqqanmi? 2025 bo'lib. 2025 bo'lib chiqadi bular. Buni narxi necha pul aka? Bunimiz skidkada narxini ayting aka. 19200 aka. Qo'sh balon bo'ladi bular. Qo'sh balon, orqasida qo'sh balon, konditsionerlar, tizimi, rullari gidravlika emas, elektronli rullar. Yengil rullar. Yengil, yangi chiqqan rullar. Hamma mashinaniki elektronli, gidravlika yo'q batda. Bunisi qanaqa bunisi aka? Buni oldilari. Bunimiz T30. T30 ha? T30 avtomobil. Bu necha tonna ko'taradi bu? Bunimiz 2 tonna ko'taradi. Bu 2 tonna ko'taradi. 2 tonna. Buni narxi necha pul aka? Buni narxi 30imizning narxi 13200. 13200. 13700 dan sotilib $500 dan skidka bo'lgan. $500 skidka bo'lgan. Bu ham qo'sh balonli ekan orqasida. Bu ham qo'sh balon. 32 ni qo'sh balon. Ha, 30 ni qo'sh balon ekan, to'g'ri. Bu-chi bu qanaqa buni nomi aka? Bunimiz Bu ham bir xilmi yo? T30 restyling varianti. Ha, bu full pozitsiyasi. Full pozitsiyasi, restyling varianti. Bunga o'sha yangi pozitsiyada salonga monitor qo'shilgan, undan tashqari заводской задний kamera. Zadniy kameralari bor. Sidenalari ham ko'j ekanda aka. Sidenalar koja, konditsioner bunda ham hamma rullari o'sha elektronli ekan. Konditsionerlari ham bormi buni? Konditsioner ishlaydi, javob. Zapaskasi ham bor ekan. Zapaskalari ham bor. Bu ham mana shunaqa 2 tonna, 2 tonna. Xohlasa mana mashina turgan hamma mashinani, mana shu Shinerailar, yuk tashiydiganlarimizni xohlasa gazli varianti, xohlasa gazsiz variantini olib kelib beraveramiz. Muammo yo'q. Muammosi. Xohlasa propan qo'yib bo'laveradi. Xohlasa propan. Metan qo'ysin. Bu 52 ni restyling varianti bo'ladi. 4 kishilik. 4 kishilik. Qo'sh balon. Qo'sh balon, ha? Qo'sh balon. O'rin bu ochiq ekan, ichdan ham ko'rsatib qo'ying. Mashina haqiqatan keng ekan, ancha keng ekan mashina. Holat haqiqatan tinay mashinani.
Bunda konditsionerlar, hamma yo'q, rullari elektronik ishlaydi. Hamma o'zi. Bunimizning narxi nechi pul aka? T50 narxi 18200 aka. 18200. 18200 deyaptilar. Bu to'rtali deyaptilar. Rollari ham elektron. Shuni ma'qulda ham shuni bir olaverasizlar deyaptilar. Bu gaplar shu bir o'rtadan ham bo'laveradi. Bu ham to'rtali ekan. Buni nima deysiz? Bu Shinera deysiz. Buni Shinerami? Shinera. Ha, Shinera. Ha, shada aytaman men bor o'zim. Yo to'rtali varianti. Bu qanaqa bu ham? varianti. Hali full pozitsiyasidanmi bu ham aka? Bu ham o'shunaqa full pozitsiyasidan T32. T32. O'zini tushunadiganlar T32 ni 30 juda yaxshi farqlarni bilishadi. Motorlari ham 1.6 bo'ladi. Dons motor mana Nexia-larimiz motoriga o'xshagan. Bunda ham zapas nimalari muammo yo'q. Buni ham rasxoti shunaqa 8 ta. 8 ta 10 ta yuk bilan 10 ta bo'ladi. Bu salonlari ham ko'rja ekan. Salonlari ko'rja. Rollarni aytdilar, elektronik dedilar, shunaqasiga bir tashlaverasiz xohlagansizga. Buni narxi nechi pul deysiz? Xo'p, T32 narxi 14700. 14700. 14700 ga shuni olib ketsa bo'ladi. Bo'ldi, mashina mashinalar keyin undan tashqari qanaqa mashina aytadigan bo'lsa-da, mashinalarini ham olib kelib berasiz. Xudo hozir bexizoratdan. Generasiya avtosalonida barcha turdagi avtomobilni olib kelib beraveramiz. Uzoq 2 kun 3 kun. Uzoq 2 kun 3 kun, yo'q, 1 kunda ham yetib keladi. 1 kunda ham yetib keladi. 1 kunda ham yetib keladi. keladi. Hali masalan, jemga o'xshab 1 oy, 5 oy. Yo'q, 1 oy, 5 oy kutilmaydi hech qanaqa muammo yo'q. Keladi, oladi, ketadi. Bunaqa vaqt cho'zib, уже 1 soat, 1,5 soat vaqt ketadi. Dokumentlarni mana shu yerda bitadi. Dokumentlarni hamma yo'qni bitkazib beramiz o'zimiz. Do'stlar aytibdilar, Nasiya savdoga ham bor deyaptilar. Xohlasangiz avtokredit ham bor deyaptilar. Xohlagan mashinani rasmini shuni ko'rsatsangiz, xuddi shunaqa Shinera nomli mashina bo'lsa, shuni olib kelib aytsangiz, yo uzoq 3 kun deyaptilar, bo'lmasa 1 kungacha keladi deyapti. Unaqa muammosi yo'q deyaptilar. Albatta aldash va boshqa narsalarni ko'rgan videoda oxirigacha ko'rsatdim. Manzilga keladigan bo'lsa, o'zimizni Farg'ona xalqaro aeroportini ko'ryapsiz, uni aeroport, uni yonida Jema avtosaloni, uni yonida mana Shinera nima dedingiz aka? Shinera SVM avtosaloni. Xuddi o'sha avtosalon kelsalar ham bo'ldi. Mana nomidan chiqsangiz, xudo xolisa ishlarni zo'r qilib bitkazib beradilar. Undan tashqari arzon qilib beraveradilar. Faqat qalblariga ko'rsasalar ham bo'ldi. Aka yaxshi insonga o'xshayaptilar. Pastda telefon nomer qoldiraman. Kerakli ma'lumotlar uchun aloqaga chiqasizlar. Obuna bo'lishni esdan chiqmasin. Mana shu videomiz xuddi shunaqa mashina olaman degan do'stlarga tashlab beringlar. Instagram, Telegram, YouTube, TikToklarga ham o'tib obuna bo'lishni esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Shu arzon kanaldan uzoqlashmanglar.